Assalomu alaykum hammaga. Bugun 21-fevral, yana bitta obunachimizni 8231 modelimizdan zakaz berdilar. Farg'onaga zakaz beryaptilar buni. Bu oldingi safar 1 150 000 so'm sotilgan kolonkamiz bo'ladi. Hozirgi kunda скидка da 1 million so'mdan qilib beryapmiz. Korpuslari мебельный bo'lgan, свет muzikalari ham juda chiroyli chiqqan, ikkita mikrofoni komplektida bo'ladi. Zakaz beraverasizlar, mana shunaqa hammaga tekshirib, garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Komplektida ikkita mikrofoni, pulti, зарядчик kabellari bo'ladi. Bular o'zlari tanish shopirlar bor ekan, kelib olib ketadigan bo'ladi, tekshirib, mana garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Zakaz beraverasizlar, оптом ga, doniga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ovozlarini eshitib ko'ringlar, juda chiroyli chiqqan.